Assalomu alaykum do'stlar. Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar birgalikda Gollivud kinosi Sherlock Holmes soyalar o'ynadigan kinosidagi lavhadan Sherlock Holmes hamda uning raqibi James Moriarty o'rtasida bo'lib o'tgan shaxmat partiyasini analiz qilgan holatda u yoqda nimalar bo'lganligini bilib olamiz do'stlar va qanday partiya o'tganini albatta ko'rib o'tamiz. Sizda shaxmat o'rganish istagi bor, lekin vaqtingiz yo'q bo'lsa, borib o'rgangan u holda sizga mani onlayn kurslarim yaqindan yordam berishi mumkin. Boshlang'ich shaxmatchilar uchun shaxmat olami o'rgatadi kursim. Bu kurs yordamida yaxshi start olishingiz mumkin, hattoki 2-chi va 3-chi darajadagi shaxmat darajasiga ham erishingiz mumkin. Yuqoriroq darajada bo'lgan 2-chi hamda 1-chi darajadagi shaxmatchilar uchun mana 2-chi kursim shaxmat olami strategiyasi juda ham yaxshi yordam beradi. O'yin darajangizni professional shaxmatchilar darajasiga yaqinlashtirib olishingiz uchun. Ikkala kurslar ham onlayn formatda Telegram platformasida o'tiladi. Kurslar haqida ma'lumot hamda kursni xarid qilish uchun pastdagi silkaga o'tib, Telegram orqali menga bog'lanishingiz kerak bo'ladi. A 5 minute game. If you think you can manage it. Demak, bo'lmasam, boshlaymiz partiyani ko'rishdan. Sherlock Holmes qora figura bilan harakat qildi, mashhur bo'lgan isqvor. Oq figura bilan esa James Moriarty. Kinodagi Sherlock Holmesni ashaddiy bo'lgan dushmani. Oq figura bilan harakat qildi. Demak, birinchi urushni Arthur bilan boshlab bermoqda. Albatta, mana bunaqangi Arthur yurishi umuman debyut shaxmat debyut qoidalariga umuman zid bo'lgan yurish. Lekin kinochilar kameraga yaqinroq bo'lganligi uchun mana shu piyodani aynan A piyodasi bilan boshlashga qaror qilgan bo'lsa, ya'ni kinoning effektini iloji boricha ko'proq berish uchun tushunarli, xo'p, mayli. Lekin bu yurish keyinchalik kuchsizligini ko'rsatadi albatta partiya davomida. Yebish bilan javob berdi markaz bo'ylab Sherlock Holmes, keyinchalik esa Cetor va bizda Angliya debyuti yuzaga kelmoqda. Oturadi Cetor. Jiruvchi yurishi C5'ga, Fil-G2'ga. Would you like me to recommend your next move? Otga hujum bo'lmoqda hozir. Otni himoya qildi Sherlock Holmes. Ot F3'ga, piyodaga hujum, himoya. Ot G5. Mana bunday variant bor. G5 da otni berishadi, lekin evaziga D5'ga tagida otni qaytarib olishadi. Mana shunaqangi almashtiradigan operatsiya. Ferzda 8 otga hujum, ot qochmoqda E3ga tagiga. Ferzda 7, D3 urushi, fil 7, hozircha shunchaki rivojlanish bo'lmoqda, rokirovka. Filda 2, ruxda 8, hamda filni C3ga tagiga olib o'tmoqda James Moriarty. Hamda piyodaga sekin-sekin bosim boshlanmoqda, fil juda ham yaxshi bo'lgan nuqtaga ko'chirib o'tdi. Ot D4 urushi bo'lmoqda pastda keyinchalik. Mana bunday markazda juda ham kuchli ot joylashmoqda. Ruh E1ga hozircha. Hamda F5 yurishi bo'lmoqda partiyada. Va ko'rganimizdek, mana bundan ajoyib tarzda hujumni boshlamoqda Sherlock Holmes o'zining ashaddiy dushmaniga. Tushunarli, hozir F4 yurishi xavf solmoqda. Keyinchalik otni mana bu E3 katagini haydab chiqarish va keyinchalik fil B3 yurishiga qarab keladi. Hujum bo'ladi Ferzga. Himoya qilgandan keyin esa keyinchalik otni C2'ga joylashtirgan holatda ruhlarga vilka berish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu yoqda oqlar sifatni yo'qotib qo'yish mumkin. Mana shunaqangi ideya. Bu yoqda albatta James Moriarty o'z otini C4'ga yurgani yaxshiroq edi. Filni yo'lini yopgan maqsadda endi fil B3'ga qarab kela olmaydi. Va o'z navbatida E piyodasiga bosim qilishda hujum qilishi mumkin bo'lardi. Eng yaxshi va eng to'g'ri yo'l mana shu yerda oqlar uchun. Lekin partiyada James Moriarty o'zining birinchi xatoligiga yo'l qo'ymoqda hamda otni C2'ga joylashtirmoqda. Tushunarli, mana bu otni almashtirish maqsadida bunaqangi D4'kadagi otni chidab turish juda ham qiyin, lekin bu xatolik bo'lmoqda. Ushbu joyda Sherlock Holmes juda ham yaxshi imkoniyat bor edi, ustunlikni yana ham yaxshiroq egallab olish uchun. Ushbu holatda shunchaki filni B3 yurish kerak edi, yuqoridagi g'oya bilan, ya'ni svyazka bo'lmoqda, hozir ko'rmoqdamiz. Va endi albatta otni olish kerak D4'kadagidek, u holda shunchaki C2'kadagi ot svyazkada yutqiziladi. Shuning uchun partiyada keyinchalik bo'lishi mumkin bo'lgan variant fil rada D turishdan keyin javobni olish. Bu yoqda ko'rmoqdamizki, svyazka A piyodasi juda ham kuchsiz, markazda piyodalar juda ham yaxshi joylashgan. Keyinchalik ruxsa 8 yurish xavf solmoqda otni yutib olish maqsadida, umuman olganda bu yoqda qorlar juda ham katta ustunlik bo'lar edi. Lekin partiyada Sherlock Holmes fil bu uchirishni emas, balkim F4 yurishini qilmoqda va o'z dushmanini juda ham chiroyli tarzda yutish niyati bor. Hozir juda ham kuchli kombinatsiyani o'ylamoqda Sherlock Holmes. Hozir buni partiya davomida ko'rib o'tamiz. Partiyada ot A3 yurishi bo'lmoqda. Albatta C4'kadagi ko'chirish maqsadida fil G5'ga. Seems your bishop was of some benefit after all.
game is still young. Actually, it's in its adolescence. Faollashtirish maqsadida otsa turgadiga qarab keldi. Piyodaga hujum hamda FJ yurishdan keyin esa HJ yurishi first F7 ikkita tomonlama zarba otga hozir hujum bo'ldi piyodani turish maqsadida va o'z navbatida F2dagida piyoda hujum ostidan. Va ko'rmoqdamizki, oxirlarda muammo boshlanmoqda. Himoya qildi o'z piyodasini, F piyodasini albatta, chunki muhimroq bo'lgan. Ushbu holatda Sherlock Holmes xotirjamlik bilan C turkatagidagi otni olsa ham bo'ladi. Javobini olishdan keyin bitta piyodani yutib olgandan keyin, misol uchun Filrada D tur, javobini olishdan keyin esa piyoda umuman olganda pozitsiya taxminan teng, lekin albatta ustunlik sezilib turibdi. Bir qarashdan o'zidayoq qo'llarda yaxshigina pozitsion jihatdan katta ustunlik bor. Bu yerda faqatgina qo'llar o'z shartlarini diktovat qilishadi. Lekin Sherlock Holmes yuqorida ta'kidlab o'tgandek, o'z raqibini shunchaki yanchib tashlash niyati bor hamda E turishni qilmoqda. Partsida mana shunda piyodani qurbonlik pozitsion jihatdan oldi. Albatta mana bu qurbon qilingan piyodani va keyinchalik esa first H5 ga endi esa ko'rmoqdamizki, E piyodasi hujum ostida. Shuning uchun otni olmoqda James Moriarty. Javobini olishdan keyin ruh qurada D tur hamda ot E3 yurishi otni sekin asta himoyaga qaytarmoqda, chunki ko'rmoqdamizki, hozir shohning oldida juda ham ko'plab qora figurlar paydo bo'lmoqda va mod xavflari qanaqadir yuzaga kelishi mumkin. Shuning uchun otni qaytarish kerak albatta. Ruh F6 yurishni qilmoqda, keyinchalik H'ni esa ko'chirib, shunchaki mod berish maqsadida. Va mana shu joyga kelganda James Moriarty o'z filini F3 ga yurgan holatda qo'pol xatolikka yo'l qo'ymoqda. Yuqoridagi holatda F turishni qilish kerak edi oxirlar. Darhol o'z shohiga evakuatsiya qilish uchun yo'lni ochish kerak edi. Misol uchun keyinchalik ruh H6 yurishni qiladigan bo'lsa mod berish maqsadida, u holda ot G2 va keyinchalik first H2 yurishi mod bilan bo'lmaydi, chunki shohda qochib ketish imkoniyati bor. Ushbu holatda albatta pozitsion jihatdan qo'llarda katta ustunlik bor va ular hujum qilishadi, oqlar esa har doim himoyalanishga majbur, lekin bu yerda darhol modni qabul qilib olishmaydi. Shuning uchun mana shu pozitsiyaga darhol borish kerak edi James Moriarty. Lekin Barsada James Moriarty Barsadagi hal qiluvchi xatoliklardan bittasiga yo'l qo'ymoqda. O'z filini F3 yurgan holda Ferzga hujum qildi. Biz buni ko'rib o'tdik. Sherlock Holmes olib qochish niyati yo'q, Ferzni yana ham ichkariroqqa, shohga yaqinroq bo'lgan joyga olib kirmoqda. Va hamda Filjik yurishdan keyin bir qarashda pozitsiya qaytarilishi mumkin. Lekin yo'q, Sherlock Holmes o'z dushmani bilan durang qilish uchun shaxmatni o'ynashga o'tirgani yo'q. Ushbu holatda do'stlar, sizlarga videoni pauzaga qo'yib, o'zingiz Sherlock Holmesni juda ham kuchli yurishni va kombinatsion o'yinini davom ettirishni maslahat beraman. Videoga pauza qo'yib, Sherlock Holmesni kuchli bo'lgan yurishini topishga harakat qilib ko'ring. Va ushbu holatga kelganda, agar topgan bo'lsangiz yaxshi, albatta Sherlock Holmes o'z ferzini qurbon qilmoqda. Ya'ni Ferz urada jiv uchurishni qildi. Mana shuni tarzda ajoyib qurbonlik. Thank you, just lost your most valuable piece. But winning strategy sometimes necessitates sacrifice. War has been averted. Well, I disagree. James Moriarty umuman kutmagan bo'lsa kerak ushbu qurbonlikni. Va endi biz birgalikda hozir real time rejimiga o'tamiz va kinodagi sahnalarni birgalikda ko'rib o'tamiz. Undan keyin esa yana partsiyaga qaytgan holatda partsiyani analiz qilishga o'tamiz. Bishop takes knight, check. The game is over. King to rook 2. Rook to king's rook 3. Check. Bishop to rook 3. Bishop takes bishop. Rook to bishop 4. Rook takes rook. Pawn takes rook. Bishop to bishop 7. Queen takes knight pawn. Bishop to bishop 8. Discover check. And incidentally, mate. Demak, kinodagi sahnalardan keyin endi kelib biroz partsiyani analiz qilamiz. Bu yerda endi o'zi bundoq qaraganda o'zi analiz qiladigan narsaning o'zi yo'q. Ferzga qurbonlik bo'ldi. Ferzni qurbon qilishda qoralar. Ushbu holatda oldi James Moriarty, Filurada E3 yurishi shoh, shohning yagona katagi H2-dagi. Bu yerda endi forsirovanный mod ketmoqda. Bu yerda shunchaki qilinish kerak bo'lgan yurishlar majburiy yurishlar ko'pi. Himoya qilmoqda albatta yagona yurish bu ham Flash 3 ga. Filurada H3 ruhga hujum. Ruhni F4 ga ko'chirdi James Moriarty. Ruh urada F4, javobini olishdan keyin esa Fil F2 ga juda ham muhim bo'lgan kataklarni, ya'ni mod setkasini sekin-astalik bilan hosil qilishni boshlamoqda Sherlock Holmes. Ferz B3 ga shoh berdi. Shohni olib qochgandan keyin esa Ferz urada B7
piyodani oldi James Moriarty, lekin nimaga kerakida bu yoqda mod xavflari ketmoqda. Bundoq qaragan bu yoqda qutqarishni o'zi iloji yo'q edi. Filif bir yurishdan keyin esa doskada mod bo'lmoqda. Mana buni tarzda ikkita fillar shohni qochib ketishiga xalaqit bermoqda va ruh bilan mod e'lon qilmoqda. Va shu joyga kelganda endi gapirib o'tishim kerak bo'lgan narsa, ushbu partiya qayoqdan olindi? Ikkita aktyor kinodan o'ynashdan oldin shaxmatni o'ynashni o'rganganmi? Yo'q, albatta. Ushbu partiya shunchaki havodan olingani yo'q. Ushbu partiyalarning avtori Bent Larsen hamda Tigran Petrosyan degan shaxmatchilar tarafidan o'ynalgan shu partiya faqat yo'qda qurbon qilingan ferzni olmagan Bent Larsen balkim o'z otini F5 ko'rgan va yo'qda boshqacharoq biroz o'yin ketgan. Agarda partiyada ferz qurbon qilingan ferzni olganda mana shunday kombinatsiya xuddi shunaqa o'yin yuzaga kelgan bo'lardi va faqatgina yo'qda teskari rangdagi figuralar bo'lgan. Oqlarda xuddi shunaqangi qorlardagi pozitsiya bo'lgan, a qorlarda esa oqlardagi pozitsiya bo'lgan va Tigran Petrosyan o'z raqibini Bent Larsenni mag'lub etishga uddasidan chiqqan. Demak do'stlar, ko'rib o'tganimizdek Sherlock Holmes juda ham ajoyib tarzda o'z raqibini, o'z dushmanini James Moriartyni mag'lub etishni uddasidan chiqdi. Va biz bu partiya qanday bo'lganligini va qanaqangi natija bilan, qanaqangi chiroyli kombinatsiya bilan yakunlanganligini ko'rib o'tdik va ushbu partiyani avtorlari, ya'ni mualliflari aslida kimligini ham ko'rib tanishib o'tdik do'stlar. O'ylaymanki, video sizlarga ma'qul keldi degan umiddaman do'stlar. Agarda shunday bo'lsa, like hamda o'z fikringizni kommentariyada qoldirasiz. Men sizlar bilan xayrlashaman. Kelasi videoda ko'rishguncha deb qolaman. Xayr, salomat bo'linglar.